Akbar o'zini juda chiroyli deb o'ylayapti. Kimligini o'zinglar bilib turibsizlar, o'rtoqlar. Nima demoqchi bu? Nima degani bu? Nima? Oynaga qaragansan-da, qaysi tarafingga qarab turib yomon chiroyli bola ekanman degansan. Ayt. O'zinglar kommentariy yozib ketinglar baribir. O'zingiz yozishadi, san ayt, javob ber. Qattingga qarab, o'tga qarabmi? Hech kim o'tga qarab, voy chiroyli ekanman demaydi. Mana qarab, mana qarab. O'sha nima bu yoqqa qarayapsan? Qattingga qarab. Syomka syomkaga kiramiz. Kirmaymiz. Shuni atrofimda Qayda qizlar oshadi? o'rab oladi. Voy Siz ham Sunnat akam qarab qolasiz. Bo'ldi. Vo deb Mana shular qarab video olib qolasiz. turamiz, bor. Atrofim shunaqa Hop, qizlar bor. siz vo deb Bor. qarab qolmasangiz bo'ldi. Bor yigit, bor yigit. Bor. Menga kerak emas, men xotinim bor. Xotining, xotin ukam, voy yo. Mani xotinim bor. Og'zingdan onani sutini hidi kelyapti ukam. Xotin Yo'q, mani- xotin bor pastga tush. Xudo xohlasa uylanadigan xotinim bor. Qarang, hozir bitta o'yin o'ynaymiz. Sunnat aka mana shudagi, mana shu Seuldagi любой qizni aytadilar, men borib Instagramni olib kelib beraman. Olib kela olmasam balo bo'lman. Yo, qiz mayli, antipni akani nomerini olib kelgin. Ishon, og'zingga berib tashlaydi. Menga просто qizim bor, bo'lmasa men allaqachon o'ynashlarim ham daxuya. Voy, yo, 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 hazillashdim. Yo, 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 qo'ymayman bu joy. Yo, bo'ldi. Birinchisini ikkinchisi bilmasin deydi. Agar qizim borligini boshqa o'ynashlarim, ey, voy. O'ynashlarim qizim borligi, ey, qizim o'ynashlarim borligini bilib qolsa, men bo'ldi, oxirgi marta Sardor YouTube kanalida meni ko'rib turgan bo'lishi ham mumkin. Agar qizim bilib qolsa, ketdim men, bo'ldi. Bor, ket, yo'qol. Yo, to'g'risi, bunga bor, Dilmurod ham nomerini bermaydi-da. Реально qizim ko'radi nomer, yerga urib tashlayapti boydan. Menga farqi yo'q, menga farqi yo'q, menga farqi yo'q. Bor gap bitta Jonim emas, seni ha. sevaman baribir. Bilan gap gapiraver. Hozir gapir. Bor, yo'qol, yo'qol. Aka, takoy muzga qo'yaverasiz. Jonim men seni sevaman, bular gapiraver. Yo'qol, voy jalla. Takoy muzga qo'yasiz. Bor, yo'qol. Yo'qolgan. O'sha payt bor, yo'qol. o'zimiz syomkamidi. Sen yo'qol. Medikka kirganman. Basharingni. Qizni o'rab olgan. Siq. Ugrilarni Ugrichi basharani tozala. Mo'ylovini ol, mo'ylovini qaragin, jalla. Mo'ylovi mamti. Qizim o'zi ko'radi. Har bitta men chiqqan videolarni o'zi ko'radi. Mamti mo'ylovini olmagan jalla. Ugri estetika наоборот. Estetika menga yoqadi. Estetika bu. Endi siz tushunmaysiz, endi siz Ana qilsam-chi? Bundan chiroyliman-da, to'g'risini. To'g'ri. Sochim buzilib ketdi mana shamolda bor-u sochim. Ishon, eng kuchli sartaroshamchi sen bu kallangga soch yasolmaydi. Man stilim вообще zo'r bo'lgan edi. Ertalab Stil! Yo'q hali. Stil nima? buzilib ketdi sochim. Yo'q hali. Sochim Bor. Akbar jamiki ketyapti. sochim buzilib ketdi. Kattashingman rostdan. Sochim buzilib ketdi, Suvga cho'ktirib bilan o'ldiraman rostdan. Bo'g'ib o'ldiraman. Bor ket. Sochim buzilib ketdi aka. Umuman anti kampir kelyapti. Shu kampirdan nomerini olib ber. Mani qizim bor, menga qiz bolani birovni mana shu yerdagi nomeri kerak emas. To'xta, to'xta. Men uchun olib kel, men gaplashaman, farqi yo'q. Mani qizim yo'q, bo'l. Bor. Uylanaverasizmi yo'qsa? Ha? To'y qilib yuboramizmi? Uylanaveraman. Bor, olib kelchi, bittasini olib kelchi, bor isbotlachi. To'y qilib yuboramizmi? Mana to'y qilib yuboramiz, bor, olib kelchi. Kimni nomerini olib kelish kerak? Liboy, ukam, Yo'q. Ko'p gapirmagin, yo'qoli. Qaysi biri yoqyapti o'zizga? Yo'qoli. Sizga kerakmi qiz? Menga qiz kerak emas. Menga kerak, bor. Qarang, mani qizim bor, menga qiz kerak emas. Menga kerak. Qaysi qiz yoqyapti olib keling. Liboy, Yo'q. liboy. A, sizga yoqadigan qizni Farqi yo'q, hammasi yoqadi, bo'ldi, bor. Sizga yoqadigan qizni men tanlamayman-ku. Tanlab roziman, bo'ldi, liboy. O'zingga yoqqan qizni ol. Bo'pti, kel, qo'ysin, bo'pti, kel. Mana bitta kalta kiyib olganini olib chiqasan, mana shu. Kimmi u? Mana oq turibdi-yu, qo'lida qizil sumkasi bilan qora salapani bor. Va, bo'lmabdi bu. Bor, olib kel. Didingiz olgan ekan. Bor. O'zi aytdingiz sizga Didingiz yoqqani olgan deymi? Bor. ekan. Menga bu yoqdagi qizlar kerak emas. Mani qizim bor. Bo'ldi. Temani yopaylik. Kommentda o'zinglar aytib ketinglar, Akbar chiroylimi yoki chiroyli emasmi? Shaptalimi? Akbar shaftolimi yoki qoqimi?